Mamlakatimiz rahbari 2022-2026 yillarda obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Mazkur hujjat bilan qabul qilinayotgan 5 yillik dasturlar doirasida jami 2000 dan oshiq qishloq va mahallalarda qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilishi belgilanmoqda. Mahallalar obodligi yurt obodligi demak, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslar zamirida ana shu haqiqat o'z tasdig'ini topadi. Prezidentimizning 2022-2026 yillarda obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham aynan shu haqiqatni yuzaga chiqarishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan so'nggi 3 yilda obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida tuman markazlaridan olis bo'lgan nisbatan turmuş derecesi ağır bo'lgan qishloq aholi punktlari tanlab olindi ve bular 1500'den ortiq qishloqlar ve mahallalar obodonlashtirildi. Bunda qishloq aholi punktlarining ijtimoiy soha obyektlari, bazaviy infratuzilma, yani ichimlik suvi, yo'l transport, muhandislik tarmoqlari yaxshilanishiga erishildi. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida yuqorida aytilgan ish turlari ve hajmlari strategiyaning ishchil davomi sifatida qamrab olingan va prezidentimiz imzo chekkan ushbu hujjatda dasturlarning huquqiy, me'yoriy, moliyaviy jihatlari hammasi qamrab olingan. Bu yo'nalishda shu vaqtga qadar ham ko'plab amaliy harakatlar olib borilgan, lekin dasturlar 1 yillik muddatni ko'zda tutgan bo'lib, aksar hollarda boshlangan ishlarning nihoyasiga yetishi qiyin kechar edi. Mazkur qaror bilan avvalgi dasturlardan farqli o'laroq 5 yillik muddat belgilanmoqda. Ya'ni dasturlar doirasida 2022-2026 yillarda jami 2043 ta qishloq va mahallalarda 33.12 trillion so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshiriladi. 2022-2026 yillar davomida 2000 dan ortiq qishloq va mahallalar qamrab olinishi ko'zda tutilgan. Jumladan aynan 2022 yilda o'zida 400 dan ortiq qishloq va mahallalarda qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirishlari amalga oshiriladi. Bunda qishloq mahallalarining ichki ko'chalari, ichimlik suvi ta'minoti yaxshilanadi, o'rta ta'lim maktablari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari, tibbiyot muassasalari va shu kabi ijtimoiy soha obyektlari, bozor infratuzilma obyektlari yangidan quriladi, mavjudlari ta'mirlanadi. Belgilangan tadbirlarni xalq bilan bamaslahat hamjihatlikda amalga oshirish uchun 2022 yilda xalq deputatlari tuman shahar kengashlari tomonidan tanlab olingan 413 ta qishloq va mahallada 5.13 trillion so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlarini amalga oshirish bo'yicha manzilli dasturlar tasdiqlandi. Xususan, ijtimoiy soha infratuzilmasini yaxshilash doirasida 143 ta bog'cha, 265 ta maktab, 137 ta tibbiyot muassasasi quriladi va ta'mirlanadi. Natijada bog'chalarda 14 ming o'rin, maktablarda esa 113 ming 700 o'rin yaratiladi. Tibbiyot muassasalarida 770 o'rin va 6,5 ming qatnov tashkil etiladi. Yo'l transport infratuzilmasini rivojlantirish uchun 5.1 ming km uzunlikdagi yo'llarga sement, asfalt va shag'al yotqiziladi. Ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida 3.8 ming km tarmoq quriladi va ta'mirlanadi. Natijada 1,5 million nafar aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Obod qishloq, obod mahalla dasturlarining shakllanishida eng birinchi boshlig'i bu xalq qabulxonalari kelib tushgan murojaatlar hisobga olingan. Undan keyin mana biz vazirlik idoralari bilan birgalikda joyiga chiqib o'tkazgan xatlovlar natijasida mazkur raqamlar yuzaga kelgan. Bundan tashqari bugungi kunda respublikamizda 5568 tadan oshiq mahallaning 29 ming kilometr yo'llari bugungi kunda qum shag'al yotqizilmagan, tuproq yo'llardan iborat bo'lgani uchun mazkur dastur doirasida 5000 kilometrdan ortiq yo'llarimiz qum shag'al va asfalt beton yotqizish ishlari ko'zda tutilgan. Bundan tashqari bu aholini eng qiynab kelayotgan muammolardan biri bu ichimlik suv ta'minoti. Mazkur dasturimiz doirasida 3800 kilometrdan ortiq ichimlik suv ta'minoti yaxshilanadi. Bularning natijasida mazkur hududlar, olis hududlarda yashayotgan aholimizning 2 millionga yaqin nafar O'zbekiston fuqarolarining turmush darajasi yaxshilanadi. Qaror doirasida belgilangan tadbirlarning amalga oshishi natijasida 2.8 ming km elektr tarmog'i tortilib, 1100 ta transformator o'rnatiladi va ta'mirlanadi. 373.4 km gaz tarmoqlari va
1000 gaz taqsimlash punkti ta'mirlanadi. 41900 ta yakka tartibdagi va 595 ta ko'p kvartirali uy-joy ta'mirlanadi hamda 487 000 nafar aholining uy-joy sharoiti yaxshilanadi. Dastur doirasida shuningdek 253 ta mahalla binosi va mahalla guzari quriladi. 318 ta savdo majmuasi, 327 ta maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchasi, 127 ta kichik turdagi ishlab chiqarish obyekti va 123 ta boshqa turdagi bozor infratuzilma obyektlari barpo etiladi. Qaror doirasida bozor infratuzilmasi obyektlari, jumladan savdo komplekslari, kichik turdagi ishlab chiqarish obyektlari, maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari qurilishi rejalashtirilgan. Bu ishlar uchun 2026 yilgacha 217 milliarddan ortiqroq aholi va tadbirkorlar mablag'lari, shuningdek tijorat banklari kreditlarini jalb qilish rejalashtirilgan. Aholining tezkor va sifatli internet tarmog'iga ulanish uchun 1.3 ming kilometr optik tolali aloqa tarmoqlari tortiladi. 112 ta avtobekatda qurilish va ta'mirlash ishlari olib boriladi. Sir emas, bugun viloyatlarda jamoat transporti xizmatini ko'rsatish ishlari ko'ngildagidek emas. Huquqiy asoslar yetarli bo'lmagani bois, xususiy xizmat ko'rsatuvchilar tomonidan narxlarni asossiz oshirish, qatnovlarda uzilish holatlari kuzatiladi. Bu aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Shuni hisobga olib, qaror asosida 16 ta yangi avtobus yo'nalishi tashkil etiladi. Barchamizga sir emaski, hozirgi kunda shu Obod qishloq, Obod mahalla dasturlari doirasida tanlab olingan qishloq va mahallalarda aholini transport, jamoat transporti bilan ta'minlash hozirgi kungacha muammo bo'lib qolmoqda. Misol uchun hozirgi kunda respublikamiz chekka hududlarida Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanining Obod qishloq mahalla dasturiga kiritilgan Batosh mahallasida hozirgi kunga qadar tuman markazigacha bo'lgan jamoat transporti mavjud emas. Bundan tashqari, Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus tumanida ham tuman markazigacha bo'lgan masofa 50 kilometrdan ortiqroq, lekin hozirgi kungacha jamoat transporti mavjud emas. Bularni o'z vaqtida muammolarni yechish maqsadida hozirgi kunda rejalashtirib olingan 2022 yilda o'zida 16 ta yangi yo'nalish va hozircha belgilab olingan talabdan kelib chiqib, ya'ni yil oxirigacha bu yo'nalishni qayta ko'rib chiqiladi va boshqa yangi yo'nalishlarni ochish ko'zda tutilgan. Shuningdek, aholi punktlarini obodonlashtirish maqsadida 383 km irrigatsiya tarmog'i, 530 km piyoda yo'lagi va 24 ming yaqin ko'cha yoritgichlari quriladi. Hududlarni keng ko'lamda obodonlashtirish maqsadida 266 mingdan ortiq ko'chat ekiladi va 746 ta yangi chiqindixona barpo etiladi. Guvohi bo'layotganingizdek, ajratilayotgan mablag'lar ham, qurilajak bino va inshootlar salmog'i ham katta. Demak, quruvchilar, ishchi va muhandislarga bo'lgan talab ham oshadi. Qarorda yaratilajak yangi ish o'rinlariga birinchi navbatda shu hududda yashayotgan ishsiz aholini, shuningdek, temir daftar, ayollar daftar va yoshlar daftaridan biriga kiritilgan yoki mehnat migratsiyasidan qaytgan fuqarolarni jalb qilish vazifasi yuklatilmoqda. Bu ham ko'plarning dilidagi va ko'nglidagi gap bo'lgani aniq. Eng yaxshisidan emas, eng yomonidan boshlash. Bu mas'ul rahbarlarni muammoni kabinetda o'tirib emas, joyiga chiqib hal etish kundaydigan, turli tanish-bilishchilikka yo'l bermaydigan topshiriq. Qarorda bu g'oya o'z aksini topgan bo'lib, 2023 yildan dasturlarga kiritiladigan mahallalar va qishloqlar aniq mezonlar asosida tanlab olinadi. Bunda xatlov natijalariga ko'ra eng past ball olgan mahallalar qishloqlar, dasturlar manzilli ro'yxatiga kiritiladi. Baholash mezonlari Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi tomonidan ishlab chiqiladi hamda Obod qishloq dasturini amalga oshirishni muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika komissiyasi tomonidan tasdiqlanadi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allik qisqartirish vazirligi hamda tegishli vazirlik idoralari bilan birgalikda qishloq va mahallalarni tanlab olish bo'yicha yangi mezonlarni ishlab chiqish vazifasi yuklatildi. Bular asosan o'sha hududdagi joylashgan ijtimoiy soha obyektlari, maktab, bog'cha, sog'liq saqlash obyektlarining ahvoli, shuningdek ichimlik suvi, toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganligi, elektr energiyasi, gaz ta'minotidagi uzilishlar va shunaqa bir qator muammolarni joyiga chiqib o'rgangan holda ular asosida mahalla va qishloqlar reytinglari shakllantiriladi va kelgusi 2023 yildan boshlab eng past ko'rsatkich olgan mahalla va qishloqlar birinchi navbatda dasturlar doirasida qamrab olinishi belgilanmoqda. Dasturda nazarda tutilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish uchun 2022 yilda jami 5.3 trillion so'm mablag' talab etiladi. Buning uchun respublika budjetidan 3 trillion so'm, mahalliy budjet va uning qo'shimcha manbalaridan 1.4 trillion so'm, tarmoq korxonalari mablag'laridan 309.6 milliard so'm, aholi va tadbirkorlar hisobidan 390.5 milliard so'm, kreditlar va boshqa manbalar hisobidan 206.1 milliard so'm mablag' yo'naltiriladi.